Ключi ham bor. Qalmoq ishqibozlariga, ov ishqibozlariga shunaqa bo'lyaptimi? Yaxshimisiz? Siz ham ko'rsatib yuboravering. Ko'rsatib yuboraveraymi? Endi ba'zilar xohlashmaydi-da, shu akamizdan shular bemalol kelaverasizlar. Yangiliklar kelgan qalmoqlar. Yangiliklar. 6 metrligi kelgan. 6 metrligi 200 ming so'm. 200 ming so'm. Necha metr qancha bu? Farg'ona bo'ylab dastavka qilib beraveramiz, bo'lsa. Farg'ona Bepulga. bo'ylab bepulga dastavka ekan. Vodiy bo'ylab yetkazib ham beraveramiz dastavkani, pochta qilib. Kelishilgan holatda Kelishilgan holda. beraveramiz. Narxi qancha dedingiz? 200? 200 ming so'm. 200 ming so'm. Kichkinaroqlarichi 4 metr, 4,5 metrliklar. Yarim metrlar bor, 130 ming so'm, 120. 130, 120, 150 har xildan bor ekan, to'rtlar ham bor ekan. Metrlar bor, 130 ming so'm. 7 metrlik ham bormi? Ha, 130 ming so'm. 130 ming so'm. Gap yo'q. Barabanlarimiz bor, 100 ming so'm, 55 ming so'm. Barabanlar ham bor. Nechtalari har xillari bor, yaxshilari bor. Nasartmay tashlaqqa kelaverasizlar. Tashloqdami? Tashloq degan manzil. Batareyka. Kichiklarni ham yaxshilari kelgan. Bitta bosiga beraveramiz. Nomerlarni aytinglar, nomer. Nomer 99lik 99lik 573 573 52 00. 52 00 aloqa chiqib qolamiz. Toshloqda, bozor kunlari Toshloqda bo'lasizlar. Ikkalari ham bor. Vizitkani ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Bitta ko'rsatib qo'ying. Vizitkalari ham bor ekan. Boraverasizlar. Bozor kunlari xudo xolasa Toshloq avtovokzal ro'parasida ekan. 100 mingdan oshiq narsa olsa, Farg'onasida yetkazib beraveramiz. 100 mingdan oshiq narsaga Farg'ona bo'ylab dastavka bepul ekan. Sog' bo'linglar, savdolaringiz bersin.